kurs boshlashdan oldim, demak kirish qilmoqchiman. Demak o'zi любой ish boshlashdan oldim, kim bo'lishidan qat'iy nazar, biror bir narsani boshlashdan oldin albatta biror bir muvaffaqiyatga erishish maqsad qilinadi, to'g'rimi? Любой bitta yo'nalish farqi yo'q, tibbiyot bo'ladimi yoki boshqa ish bo'ladimi, farqi yo'q. Hammasida bitta prinsipga asoslanadi, ma'lum. Har doim birinchi maqsad qo'yish kerak, ya'ni nimadir qilmoqchimiz, o'sha narsaga ichimizdan ishonishimiz kerak va maqsad qilishimiz kerak. Birinchi obligatsiya. Ya'ni bu yerda nima demoqchiman? Men hozir biz tibbiyot chuqur o'rganmoqchimiz. Bundan har bitta odam o'zining maqsadi bo'ladi. O'sha maqsad birinchi qo'yib olish kerak, chunki maqsadsiz любой bitta qilayotgan ish har doim nolga teng bo'ladi. Albatta bitta maqsad qo'yishimiz kerak va unga ishonishimiz kerak. Prosta maqsad qilib, ya'ni ishonish mumkin bo'lmagan maqsadlar emas. Maqsad qo'yish kerak va ishonish kerak. Ikkinchisi albatta plan tuzish kerak, ya'ni maqsad qo'ygandan keyin prosta tak har kuni biror bir ish qilish ham har doim effektivli bo'lmaydi. Albatta plan qilish kerak. Ya'ni misol choradigan bo'lsak, hozirgi biz kirmoqchi bo'lgan ishda albatta kuniga qanchadir vaqt ajratishimiz kerak bo'ladi-da, katta natijaga erishishimiz uchun. Buning uchun kunlik, haftalik, oylik, yillik plan kerak. Obligatsiya. O'shaning uchun plan tuziladi. Keyingisi harakat. Plan tuzgandan keyin bir xil harakat qilmaydi. Bu harakat ham albatta bo'lishi kerak. Harakat bo'lganda ham oddiy harakat emas, consistency deymiz buni. Ya'ni doimiy harakat bo'lishi kerak. Tushunarli? Ya'ni mana shu 3 ta narsa bo'lsa, farqi yo'q qaysi yo'nalish, albatta biror bir natijaga erishadi. Endi maqsad deganda hamma har xil narsa tushunadi. Biror bir aytaymi, mana hozirgi mana oddiga aytamiz, mana tibbiyot institutida o'qiymiz hammamiz. Boshida aytamiz, tibbiyot institutiga kirayotganda ko'pchilik maqsad qiladi institutga kirish bo'ldi. Bir xil maqsad qiladi, tibbiyot institutini bitirgandan keyin yaxshi doktor bo'lish, bir xil. Kimdirlar maqsad qiladi doktor bo'lish emasdi, O'zbekistonda eng zo'r doktor bo'lish. Kimdirlar maqsad qiladi chet elga chiqib, undan ham dunyoda eng zo'r doktor bo'lishdi, misol uchun. Men nima demoqchiman shu yerda? Ya'ni institutga kirish deb maqsad qo'ygan odam institutga kiradi-da, bo'ldi ana. Mashinani ruchnoyini tortadi, bo'ldi. Yo'q, yo'qmaydi. Chunki maqsad yerish bo'ldi-da. Va aytmoqchi bo'lgan narsa, maqsadni o'ziga ishongan holda, o'zidan kelib chiqqan holda ko'proq qo'shish harakat qilish kerak hamma. Ya'ni hozirgi holat misol uchun faqatgina yuzsiz imtihon topshirish emas. Masalan, shu yoki yuzsiz imtihondan maqsad ko'pchilik va rezidenturaga kirish yoki etilu hozir masalan stipendiyani o'zi bilan Qatarda ham doktor bo'lsa bo'ladi-da. Masalan, chet elda doktor bo'lish bilan chegaralanib qolish kerak emas-da. Qanaqadir kattaroq maqsad qo'yish kerak demoqchiman. Men bu yerda mana aytaman, har bitta odamning darajasiga qarab, eng kattasi misol uchun dunyodagi eng zo'r doktor bo'laman yoki juda ham ko'pchilik odamga yordam beraman yoki sochin deydi, kattadir qanaqadir o'zimni sistemamni yarataman, kattaroq maqsad qo'yish kerak albatta va plan tuzish kerak hali aytganimdek. Ya'ni misol uchun qaraydi, ish boshladinglarmi? Albatta plan qilish shart katta natijaga erish uchun. Ya'ni bu yerda plan deganda nima nazarda tutamiz? Misol tariqasida aytdim, mana bugun 7 fevral. Bugun misol uchun 3 soat biror bir narsaga o'sha o'qiyotgan narsamga vaqt ajratdim. 3 soat. Vaqt ajratganda ham qanaqa? Albatta e'tibor beringlar, konsentratsiya kerak. Konsentratsiyaga mana programmalarni ko'rsatmasligi yoki internetdan o'zini ham stopwatch degan anaqalar bor. Sekundamer qo'yish kerak obligatsiya 3 soat ichida. Sekundamer qo'yasizlar. Har yarim soat yoki har 1 soat. 1 soat ichida shug'ullanamiz, umid dam olmaydi. Mana shunaqadan 3 soat shug'ullandim bugun deysizlar-da, kichikka qo'yasizlar misol uchun. Tegi misol uchun test ko'rdim 20 ta. Ankina flashcard ko'rdim misol uchun. Har kunga qilasizlar-da, mana oxiriga borib misol uchun hafta tugadi, o'zingizga atchot berasizlar-da. Men mashin payt shug'ullanmadim. Qarzimni keyingi hafta qilishim kerak misol uchun. Ya'ni o'shanda effektivli bo'ladi hammasi. Bu yerda hozir 1 oylik. Keyin iloji boricha har kuni uxlashdan oldin bitta o'zim ko'rsataman keyin. Daftar tutiladi. Kichkina yoki katta. Har bitta kuni kechqurun uxlashdan oldin o'zingizga atchot berish kerak odam bugun men nima qildim misol uchun. Mana katta maqsad qo'ygansizlar-yu, plan qilgansizlar-yu. O'sha maqsadga yetkazadigan nima qildim bugun? Misol uchun men bugun mana shu ish qildim va bu shunga olib keladi. Xo'p, yo'lni oxirini hal etdimmi? Maqsad qo'yish kerak va o'sha narsaga ishonish kerak, bu. Odam o'sha ishongan narsasi bo'ylab yurishni boshlaganda, sekin yo'lni oxir ko'rinish boshlaydi keyin, harakat bu. Boshlagandan keyin. Va yo'lni oxirini ko'rsa odam, darsh o'ziga ishonchi yana ortadi. Agar harakat bo'lmasa, plan bo'lmasa,
odam uchun bunaqa narsa de, mana o'zingizdan ham bo'lsa kerak, maktabda yoki institutda. Biror bir narsa fanga kuchli qiziqqansizlar, biror bir fanga deyarli qiziqmagansizlar. Bo'lgan bo'lsa kerak, to'g'ri? Masalan, qiziqmagan faninglar agar mundoq ko'lab qilsa, ko'lab qarasa yoki yaxshi o'qituvchi bo'lmagan bo'ladi, shu sababli sizlar o'sha narsani yaxshi o'zlashtirmagan bo'lasiz. O'shaning uchun qiziqmayotgan bo'lasizlar. Qiziqayotgan narsani qarasangiz, o'sha o'sha yo'nalishda biror bir narsani bilgan bo'lasizlar. Inson ko'pincha bilgan narsasiga qiziqadi. Ha, nimadir nima demoqchiman? Plan tutsanglar, o'sha narsa o'sha plan bo'yicha yursanglar, bitta narsa o'zlashtirsanglar, sizlarga shu yoqishni boshlaydi, qiziqishni boshlaysiz. O'zingizga yordam beringlar, shunga demoqchiman, qiziqishga. Embriologiyani boshlayotganda biz pre-fertilization dan boshlaymiz. Pre-fertilization degani nima degani? Qarash boringlar. Pre-fertilization nima degani? Urug'lanish gacha bo'lgan. Fertilization urug'lanish bo'lsa, pre-fertilization urug'lanishdan oldingi holat, to'g'ri? Spermatozoid va tuxum hujayra, to'g'ri? Ikkalasi urug'lanishidan oldingi holat. Ya'ni spermatozoid hosil bo'lish jarayonlari, tuxum hujayrasi hosil bo'lish jarayonlari. Endi savol. Mana mana shu hosil bo'lish jarayonlari qachondan boshlanadi? Qanaqa? Ha, ya'ni embrional davrdan boshlanadi. Buni aytganlarida, ya'ni boshida hozir o'tamiz uni ham davrlarni. Demak, birinchi hosil bo'lish jarayon embrional paytga to'g'ri keladi. Embrional payt to'g'ri kelar ekan va o'shaning uchun ham biz nima qilamiz? Embrional paytdan boshlab shu hujayralar hosil bo'lishini hozir o'tamiz. Endi e'tibor beringlar. Indifferent gonad degan narsa bormi? Gonad degani jinsiy organlarni nazarda tutyapti. Indifferent degani hali ixtisoslashmagan. Ixtisoslashmagan. Ya'ni agar biz aytaylik 4 hafta, 3 yarim haftalik homilani oladigan bo'lsak, u erkagi ham emas, ayolligi ham emas, hech qanaqa jinsi eslatadigan organ bo'lmaydi. Shunda 4-7 haftadan keyin farqlanishni boshlaydi. Tushunali? Endi qaranglar. Demak, indifferent gonad paytda ikkala organni xususiyatlarini o'zi saqlaydi. Hali differentsiallashmagan. O'sha differentsiallashmagan organda 3 xil narsa bo'ladi. 3ta strukturani o'zi saqlaydi. Primordial germ cells, ya'ni germ cells degani jinsiy hujayra. Jinsiy hujayra primordial degani birlamchi dastlabki jinsiy hujayra. Va bu jinsiy hujayra ko'chib keladi bu yerga. Hozir qaranglar, sizlar bitta narsani aytdingiz sizlarga. Ma'lumotlar, bizga o'tadigan ma'lumotlar ikkiga bo'linadi. High yield bor, low yield bor. High yield degani mana o'zi SMG sistemasidagi o'qitish sistemasi bilan chet eldagi, Yevropa yoki Amerikadagi o'qitish sistema asosiy farqi mana mana shuga bo'linmaydi. High yield bilan low yieldga bo'linmaydi. Mana misol uchun ruscha kitob 30 bet o'qiysizlar, ichida qaysi biri eng asosiysi? Ajratib olish uchun konspekt qilasiz, to'g'ri? Konspektni yana bitta o'qib chiqasizlar, keyin konspektda ham ortiqcha narsani miyerga olib tashlaysizlar, to'g'ri? Keyin sizlar uchun high yield bo'ladi, tushunasizmi? Keyin doktor aytadi, o'qituvchi aytadi, mana bu narsalar eng asosiysi klinikada ko'rasizlar desa, o'shaniz high yield bo'ladi. Mana nima demoqchiman, low yield kam testda tushadi, hayotda kam uchratasizlar. Unaqa kasallikni kam uchraydi, unaqa belgilarni kam uchraydi. Bu low yield. O'shaning uchun ham unga kelamchi deb e'tibor berish kerak. Asosiy urg'u, asosiy narsani high yieldga qaratishimiz kerak. Tushunali? Va o'shaning uchun aytib ketaman, mana high yield, mana low yield. Xo'p, bu o'tgan narsamiz hozirgi mana bu 3ta strukturadan iboratligi, bular low yield. Bu o'zingiz uchun qanaqa narsa deb? Hayotni bilsangiz, hayotni bilish shart, low yieldni bilsangiz o'zingizga plus, lekin u shart emas. Tushunasizmi? Xo'p, mana bu rasmga yaxshilab e'tibor beramiz. 3ta strukturani e'tibor berish, 3ta strukturani tushunish uchun e'tibor beringlar. Mana mana bu ko'ndalang kesimi, mana bu kesim qilingandi. Mana mana shu kesimda e'tibor beringlar, mana mana bu narsa, mana. Mana bu gonad. Ya'ni jinsiy organ. Bitta muhim narsani aytmoqchiman sizlarga. Jinsiy organ qorin bo'shlig'ini tepasida hosil bo'ladi-da. Sekin nima qiladi? Pastga tushadi. Ha, buyrak shuni xuddi shuni teskarisi. Buyrak pastda hosil bo'ladi. Sekin tepaga chiqadi. Almashishadi-da. Ya'ni hozir e'tibor berayotgan bo'lsangiz, tepada hosil bo'lyapti, sekin pastga tushyapti. Hozir biz urg'u berishimiz kerak bo'lgan narsa, urg'u berishimiz kerak bo'lgan narsa shu. Tepadan hosil bo'ladi, pastga tushadi.
Bu yerdagi strukturalar nima deydi? Qo'rqinchli ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Bunga unaqa kuchli e'tibor bermanglar, chunki har birta jinsiy organni yetilishini reproductive embryology va o'shanda o'tamiz. Hozir urg'u bizga jinsiy hujayralarga, xo'p? Endi haligi indiferent gonad 4-7 haftada hosil bo'lgan indiferent gonad qanaqa qilib keyin differentsiyalanishi, ya'ni qayerdan biladi ayol kishining jinsiy tuxum hujayrasi tuxum doni bo'lishi kerak yoki erkak kishi urug' doni bo'lishi kerak. Bilish kerak, to'g'ri? Buni hal qiladigan narsa Y xromosom. Y xromosom. Bu xromosoma maxsus oqsil ishlab chiqaradi. Nima oqsil ishlab chiqaradi? Testis determining factor ishlab chiqaradi. Testis determining factor degani testis degani urug'don, to'g'ri? Urug'donni aniqlaydigan faktor ishlab chiqaradi. Bu faktor nima qiladi? Bu faktor urug'donni rivojlantiradi. Endi qaranglar, Y xromosoma bo'lsa, urug'don rivojlanadi. Bo'ldi. Keyin bitta narsani eslab qolinglar. Agar hech narsa qilmasa, mana shu TDF bo'lmasa, hech narsa ishlab chiqarilmadi, hech narsa ta'sir qilinmadi. Har doim aytamiz, ana Paul Malchanyo deydi-yu, hech narsa qilinmasa, ayol kishi rivojlanadi. Har doim eslab qoling. Hech narsa qilinmasa ayol kishi bo'ladi. Erkak kishi bo'lish uchun nimadir qilish kerak. Tushundinglar? Mana hech narsa ta'sir bo'lmadi, ayol kishi bo'ldi. Tushundinglar? Endi testis determining factor ta'sir qildi, testis rivojlandi. Testis bu urug'don. Urug'don ichida 2 xil hujayra bor, eslab qoling. Eng asosiy. Bu hujayraga hali ko'p to'xtalamiz. Birinchisi Sertoli hujayrasi, ikkinchisi Leydig. 2 xil hujayra bor. İki xil hujayrani o'zining ishi bor. Birinchisi Leydig hujayra nima ishlab chiqaradi? Testosteron ishlab chiqaradi. Sertoli hujayrasi bizga bergan haligi spermatozoid ishlab chiqaradigan dastlabki hujayra, u sertolidan spermatozoid hosil bo'ladi. Undan tashqari embrional paytda uni qiladigan ishi nima? Sen jim turgan deydi, haligi indiferent gonad ayol kishi rivojlanayotgan paytda sen to'xtab tur, erkak bo'lish kerak deydi. Anti-Müllerin hormon ishlab chiqaradi. Anti-Müllerin hormon nima qiladi? Ayol kishini bloklaydi, rivojlanmagin deydi. Tushunali? Bu erkak bo'lish kerak. Ya'ni Y xromosoma ikkita hujayrani rivojlanishiga olib keldi. Ikki xil hujayra, birinchisi erkakning ta'minlaydi, ikkinchisi ayolning bloklaydi. Tushunali? Ikki xil narsa bo'lishi shart. Agar testosteron bo'lsa-da, anti-Müllerin hormon bo'lmasa, chist gametofrodit bo'ladi. Ham ayol kishi rivojlanadi, ham erkak kishi rivojlanadi. Tushunali? Demak, anti-Müllerin hormon bo'lishi shart. Agar to'liq erkakchi bo'lmoqchi bo'lsa. Endi qaraylik, bu muhim jihat bo'lib chiqdi. Testosteron rivojlandi, bu rivojlandi, to'g'ri? Rivojlanayotdi. Lekin bola tug'ilgandan keyin, qarasa, ikkala urug'don ham yo'lida qolib ketgan. Kriptarkizm deymiz, yo'lda qolib ketgan. Endi qaraylik, yo'lda qolib ketgan bo'lsa, aziyat chekadigan hujayra qaysi bir? Aytmoqchiman, uzoq vaqt o'sha yerda qolib ketsa, sana 3-4 oy kutiladi, 6 oygacha kutiladi. Ayrim kitobda 2 yil deyiladi, keyin tushiriladi agar tushmasa. Bir xillar o'zi tushadi. Endi tushmadi deydi uzoq vaqtda, i davo ham qilinmadi. O'sha payt nima bo'ladi bolaga? Spermatozoidlar temperatura yuqori bo'lgan hisoblanadi. Bu to'g'ri. Esingizda tursin, erkak kishilarning jinsiy organi bekorga skrotum emasdi. E'tibor berganmisizlar, skrotumda joylashgan iplus yana issiq sovuqda uni shakli o'zgaradi, to'g'rimi? Men aytmoqchiman, sovuq payt nima qiladi? Tanaga yaqinlashtiradi, isitadi. Sovuq payt nima qiladi? Muskuli bo'shashib, tanadan uzoqlashtiradi, issiq payt. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, necha gradus bo'lishi kerak? 34 gradus ta'minlaydi. 34 gradus ta'minlab berish shartda, agar tanaga yaqin bo'lib qolsa, 37, undan baraka 36 bo'lib qolsa, qaysi hujayra o'ladi? Sertoli bo'ladi. Eslab qoling. Sertoli hujayra unga zo'r sharoit bo'lishi kerak, komfort bo'lishi kerak, mazza qilib o'tirishi kerak. Agar mobodo isib ketib qolsa bo'lmaydi unga, sirasi bo'ladi. Ha, Leydig hujayraga farqi yo'q. Shunchalik savol berish mumkin. Agar kriptokizm bo'lsa va u bolani qonini tekshiradigan bo'lsa, nima bo'ladi desa, erkaklik gormoni normada bo'ladi. Erkaklik gormoni normada bo'ladi. Ya'ni aytmoqchiman, testosteron ishlab chiqaradigan hujayra ishlayapti. Bizda bitta anti-Müllerin hormon yo'q.
Xo'p, demak 34 gradus bo'lish kerak. Kim uchun? Sertoli uchun bilib oldik. Reding uchun farqi yo'q. Va bu ikkita faktor bo'lsa, demak, anti-Müllerian hormon bilan testosteron bo'lsa, erkak kishi rivojlanar ekan. Buni tushundik. Endi ikkalasi yo'q bo'lsa-chi? Ya'ni Y xromosomi yo'q, ikkalasi X. Y xromosomi yo'q bo'lgandan keyin TDF ham yo'q. TDF ham yo'q bo'lgandan keyin albatta faqat ovari rivojlanadi, to'g'rimi? Ovari rivojlanadi. Çünkü haliga yetganimizda entire yo'llarning hormoni yo'q. To'g'ri? O'shaning uchun bizda female phenotype bo'ladi. Fenotip tashqi ko'rinish. Eslab qoling. Bizda ikkita narsaga kuchli e'tibor berishimiz kerak. Jins haqida gap ketganda, birinchisi genotip, ikkinchisi fenotip. Tushunarlimi? Ya'ni fenotipi bo'lishi mumkin ayol, ko'rinishi bo'lishi mumkin erkak. Ikki navbat. Bu ko'p deb patologiyalar. O'shaning uchun ham bilib olinglar, hozir protsessi ya'ni qachon gen to'g'ri ishlasa, o'sha jinsga mos fenotip rivojlanadi va uning etaplarini bilib olsanglar, keyinchalik farqlayotganda, patologiyalayotganda kerak bo'ladi bu narsa. Xo'p, keyingisi. Endi eson-omon hosil qilib oldik-da, boshlang'ich, ya'ni differentsiatsiya bo'lib oldi 7-haftadan keyin. Sekin-sekin nima bo'ladi? Ichidagi hujayralar bo'linishni boshlaydi. Endi nima narsada, agar yaxshi tushunayotgan bo'lsangiz, har bitta narsasi uchun tanish bo'layotgan bo'lsa, yozish shart emas, chunki prezentatsiya berildi PDF-da. Agar mabodo biror bir narsa siz uchun yengil bo'lsa, o'sha payt yozib qo'yinglar. O'zingizdan kelib chiqib bu narsa yozish yozmaslik. Xo'p, meoz. O'zim mitoz o'tganmiz, meoz o'tganmiz. Meoz nima edi o'zi? Ya'ni kamayish degani bo'lingandan keyin xromosoma ikki barobar kamayadi. Meozni nimasiga e'tibor berishimiz kerak biz? Meyozni har bitta bosqichida bo'layotgan jarayon birinchisi. İkincisi, meyozni har bitta bosqichida bo'layotgan xromosoma va DNK soni. Tushunarlimi? Bu esimizda 9-sinfda 9-sinfda yozilganmi? O'shani test qilamiz. Meyoz. Meyoz 1-da 4-ta etap. Mana shu yerga qaytamiz. Rasm yaxshilab e'tibor beramiz. Meyoz 1, meyoz 2. To'g'rimi? Hammasini yonida 1-2-si bo'ladi. Profaza 1, profaza 2. Okay, metafaza 1, metafaza 2. 1 bilan 2 ning nima farqi bor? Meyoz 1 bilan meyoz 2 ning. Birinchisi mitozga o'xshab ketadi. Kamerasiga ega bo'lgan farq qiladi. Aha. Yana DNK xromosomalar to'planganda birinchisida ikkita hujayra hosil bo'lganda N holatda bo'ladi. NS. Ikkinchi bo'lmaydi. Faqat brain breast bo'ladi. Yo'q. Yo'q, shuni yozib chiqaylik. Mana mannaqa deydi. Bu interfaza paytda qanaqa bo'ladi? Mana interfazaga kirayotganda 2N 2S bo'ladi. Qaranglar. 2N 2S nimani beradi? N nima, S nima? Mana xromosomani soni, to'g'rimi? Mana mana bu DNKni soni. Son haqida gapiryapti. 2 degani diploid degani, to'g'ri? Dastlab 2N 2S bo'ladi. Ya'ni 46 46 diploid diploid. To'g'ri. Keyin interfaza paytda nima bo'ladi? N 2S bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni xromosoma o'zgarmagan, ichi DNKs 2 barobar oshdi. Tushunarli. Profaza paytida bu narsa o'zgarmaydi. To'g'rimi? Hech narsa bo'linmagan. Metafaza 1-dachi? O'zgaradi? O'zgarmaydi. Anafaza 1-dachi? Anafaza o'zgaradi. O'zgaradi. To'g'rimi? To'g'ris. Mana eng asosiy shu yerda-da. O'zgaradi? O'zgaradi. Qanaqa o'zgaradi? Qachon qachon o'zgaradi? Shunga e'tibor beringlar. Qachonki xromosoma bo'linsa-da. Savol, anafaza 1-da, ya'ni anafaza 1-da bo'linadimi, bo'linmaydimi? Yo, bo'linmaydi, faqat ajraladi. Faqat ajraladi-da. Ya'ni ikkita xromosoma yonma-yon turib oladi, to'g'rimi? Metafaza. Mana qanday? Olingiz. Qaranglar, sizlarga savol berishi mumkin-da. Metafaza 1 bilan metafaza 2 ning farqi nima? Anafaza 1 bilan anafaza 2 ning farqi nima degan savol berish mumkin. Birinchisi, metafaza 1 metafaza 2 nima farqi bor? Farqi yo'q. Yo'q, farqi bor. U profaza 1 da bo'ladi-da, u ko'ra olmaysiz. Biz kursi bo'ladigan o'zgarish. Kursi bo'ladi. Aha. Bormi yo'qmi kursi bo'ladigan?
Sizlar aytganingizdek, crossover bor, konjugatsiya crossover, profaza 1 da bo'ladi. Buni hamma biladi-da, unda savol kamdan-kam berishadi o'sha. Ha, farqi bormi? Ya'ni aytinglar, mikroskopda ko'rsatdi-da, anaqa metafaza 1 da to'xtatib qo'ygan bittasini, ikkinchisini metafaza 2 da to'xtatib qo'ygan. Farqlasa bo'ladimi? Bo'ladi-bo'ladi. Qanaqa qilib? Metafaza 2 da 1 ning 2 tez bo'ladi. Nargida 2 ning 2 tez. Ya'ni bunda Metafaza nima bo'lardi? Yig'ilib olardi, to'g'rimi? Bitta qator bo'lib turib oladi, to'g'rimi? Metafaza birda qanaqa turib oladi? Bog'chapala turib qo'yadi, qo'l ishlashib turib oladi, deydi-ku. O'shunaqa turadi, xromosomalar juft-juft bo'lib turadi, to'g'rimi? Metafaza birda. Ha, ikkidachi? Ikkida faqat bir qator bo'ladi. Bir qator turib chumoldinglar, chunki bunda ikki qator bo'lib turib oladi. O'shaning uchun anafaza 1 bilan anafaza 2 ning farqini chiqib kelyapti. Ya'ni juft-juft bo'lib turgani uchun bittasi bu yoqqa, bittasi bu yoqqa ketadi. Ya'ni anafaza 1 da. Ajralmasdan ketadi, yetkazasiz aytgandek. Demak, anafaza 2 da bo'ladigan bo'lsa nima qiladi? Bitta-bittadan turgani uchun xromatidlar bo'linadi. Tushunadimi? Asosiy farq shu. Demak, anafaza 1 da o'zgardimi, o'zgarmadimi? 2 ning 4 esi. O'zgarmadi, chunki bo'linmadi hech narsa. Prosta qutibga ketdi. Yarmi bu yoqqa ketdi, yarmi bu yoqqa ketdi. Bo'ldi. Keyin 4 S. Tushunadi. Telefaza 1. İki tarafı cerrah hasıl bölgeninde N 2 S tamamı kadar. N 2 S topla doğru. 1 N 2 S bölgesi. Tushunadi. Yani 1 N 2 S xranaqa DNK sonu diploid, xromosom sonu gaploid bo'lib qoldi. Tushunadi. Hozir shunda hujayra qoldi o'rtadan tortilganini hisobga olish kerak yoki olish kerak bo'lmagan savollar bo'ladimi? Masalan, telefazada hujayra ikkita to'liq hosil bo'lmagan, lekin har o'rtasi qobig'i yo'q. Ikkita hujayra shakllanyapti. Shuning bo'yicha savol bo'lishi mumkin. Shundagi to'plam so'ralishi mumkinmi? Shu to'plam mana mana shu anafaza tugamagan bo'ladi. Anafaza telefaza tugamagan bo'ladi. Ha. Uni xuddi anafazadagi bo'ladi. Siz уже nima deydi, mohiyatini tushunmagan bo'lsangiz, savolni har bitta savolni o'qiganingizda уже nimani so'rayotganligini tushunsangiz, bo'ldi. Bemalol hal qilasiz hammasini. Keyin mana qanaqasi o'tdagi testda kamdan-kam tushadi, ana bizani o'zimizani DTMdagi ana kir-chikir so'zgacha bitta sonni so'raydi. Unaqa narsa so'ramaydi. O'tda ham yo'q, mohiyatga, konseptga asoslangan yoki hayotda kerak bo'ladigan bizda hamma narsada yo'qdi. O'zi testdan maqsad nima o'zi? Ularni shunaqangi sistema qilgan testni. Bitta shu farqini aytib ketdim. Testdan maqsad bu test topshirayotgan odam kasalxonada ishlashga loyiqmi, loyiqmasmi? Tushunasizmi? Ya'ni kasalxonada ishlashga yetadigan bilimga egami, egamasmi-da? Ha, so'z o'yin bo'lishi mumkin, yaxshi sizning foydangiz uchun qilingan bo'ladi. Rostakasini tushunganmi, tushunmaganmi, shuni bilish uchun. I mana narsa. I ularni testi bitta aniq kitobdan olib tuzilmaydi. O'shaning uchun ham yo'lovchi testini ko'rsanglar, keyin har doim link etib ketadi. PubMedni mashin statiyasidan olinglar, tushunasizmi? O'sha statiyani o'qib chiqsanglar ham bo'ladi, xolos. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan narsam, kitob bilan apellyatsiyaga borasizlar, unda narsa bo'lmaydi-da bu yerda. Bu yerda aniq dars so'raladi. Bu o'sha savollarga asoslanib kitob yoziladi keyin. O'sha savollarga odamni tayinlash uchun kitob yoziladi, tushunasizmi? Farq shu. Xo'p, keyingisi profaza 2. O'shan bilan kiradi, to'g'rimi? Birinchi kes bilan kiradi. Metafaza 2. Yangi kes. O'sha, to'g'rimi? O'zgarmasin. Anafaza 2. İki N, çünkü bölündü şimdi. Kromatitle bölündü, bu. İki N, iki S. Bir N, bir S. Bu. Maşın arası, ambil işimiz geliyor. Mağmurlar, ölçü. Mağmur, gözü gibi şu. Bir N, bir S. Daha da video verelim. Ha, hemen çoğun aldı. Hemen çoğun da bunlar sana, doğru. Ha, yani bitti farkı, sıra etken de, haligi, konjugatsiya, crossover. Profaza 1 de böyle, profaza 2 de bu miydi?
Tushunarli. Endi eng muhim joyga kelamiz. Mana eng e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, urug'ni yaxshilab qaratasizlar. Birinchi ayollar hurmati bor, shuning uchun o'naqa tuxumdondan boshlaymiz. Tuxumdonning ichidagi tuxumni rivojlanish. Ya'ni birinchi rivojlanish bor-ku. Mana aytinglar. Erkaklarda sog'lom bo'lsa, ya'ni umrini oxirigacha o'zi teoriya bo'yicha umrini oxirigacha spermatozoid hosil bo'lishi mumkin 0 dan. Masalan, ayollarda nima? Embrion paytida hosil bo'ladi, bo'ldi, paketlanadi, bo'ldi. Boshqa hosil bo'lmaydi. O'sha ishlatiladi keyin. O'sha davom etadi. Tushunarli? O'shaning uchun ham ayollarni tuxum hujayrasini rivojlanishida ikkita anaqa ostanovka bor. Eslab qoling. Ikkita ostanovka. Ikkala ostanovkada ham nimadir kutib turadi. O'zini avtobusini kutib turadi. Agar o'sha avtobus kelmasa, bo'lmaydi. Tushunarli? Ikkita ostanovka bor, o'sha ostanovkani bilishimiz kerak. To'xtaydigan joy. To'xtaydigan joy. Demak, biz bilganimizdek, boshida hali birlamchi haligi meyozga kirishdan oldingi hujayra. Mana meyozga kirgandan keyin, meyozga kirdi. Meyoz kirgandan keyin meyoz 1 da profaza 1 bor edi, esingizda mi? Profaza 1. O'sha profaza 1 da qotadi birinchi astan. Ya'ni tug'ilgan hamma tug'ildi chaqaloq, sizlarga savol berishim mumkin. 7 yoshli qiz. 7 sizlarga tomoq og'riyapti deydi. Tekshir deydi, nima qildi? Hamma sog'lom ekan. Lichenga qil deydi deydi. Keyin xuddi tomdan tarasha tushgandek tegiga savol tushadi. Agar mash qizni tekshiradigan bo'lsa deydi, tuxum hujayrasi qaysi genotipda bo'ladi deydi. Masalan, qaysi to'plamda bo'ladi deydi. 7 yoshli qiz. Nima bo'ladi? Javob kentoris. Kentoris bo'ladi. Profaza 1 da qotgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, embrional paytda differentsiallashdi tuxumdon va balog'at yoshigacha. Balog'at yoshida menstruatsiya boshlanadi-yu. Menstruatsiya bugungacha bo'lgan mana shu periodda hammasi profaza 1 da bo'ladi tuxumdon. Tuxum hujayrasi hammasi. Tushunarli bo'ldi. Birinchi ostanovka menstruatsiyagacha ekan demak. Menstruatsiya boshlangandan keyin ovulyatsiya boshlansa, sekin davom etish boshlaydi. Har bitta tuxum hujayra o'zini o'chirizi bilan keyin rivojlanishni boshlaydi. Endi meyoz 1 profaza 1 da qotdi birinchi ostanovka. Endi keyingisi menstruatsiya boshlandi. Ya'ni balog'atga yetdi qiz. Balog'atga yetgandan keyin o'zini ya'ni bittasi rivojlansa qolgani to'xtab turadi, bilamiz. Ya'ni rivojlanayotganda keyingi ostanovkagacha yurishni boshlaydi. Ya'ni profaza 1 metafaza 1 ga o'tadi, meyoz 1 tugatadi. Meyoz 2 ni metafaza 2 da tugatadi, to'xtaydi. E'tibor bering. Ikkinchi ostanovka metafaza 2 eslab qoling. Endi qarang, metafaza 2 da kimni kutadi? Spermatozoid kutadi. Savol nimaga kutadi shu? Ya'ni o'z ketsa bo'lmaydi. Gap o'tib bo'ladi, ikki o'tib tashkil etiladi. Sentrosomasi. Nimaga anaqa narsada qarang. Gap o'tib bo'ladi duos. Nima gap o'tib bo'ladi? Xromosom, lekin DNK ikkita ku. DNK ikkita yo'q. Ya'ni aytdinglar, metafaza 2 ni eslab olinglar, ko'rinish qanaqa edi? 1-2 esingizda, to'g'ri? 46 ta xromosom bor edi, 46 ta DNK bor edi yo'q. Lekin baribir kutadi spermatozoid. Yo'q, savolga javob berishga sentrosomas spermatozoid. Ha, o'shani eshitmay qolmadim. Demak, albatta bitta don, unda ikkita bo'lishi kerak-ku, to'g'rimi? Ikkita joyga tarqatish uchun ikkita bo'lishi kerak. Ya'ni bitta sentromerasini kutadi. Sentromeri kiradi, spermatozoid bilan birga. Keyin bo'lmaydi ikkita joy. Agar urug'lanmasa, metafaza 2 da ovulyatsiya menstruatsiya bilan birga chiqib ketadi. Tushunarli? Shuning uchun aytadi, menstruatsiyani ikkinchi nomi nima deydi? Tuxum hujayrasi tug'ilishida bu. Tuxum hujayrasi urug'lanmagan tuxum hujayrasi tug'iladi. Prosta. Tushunarli? Demak, metafaza agar umuman urug'lanmasa, umrining oxirigacha qiz bo'lib o'tib ketsa, bitta ham tuxum hujayrasi metafaza 2 dan uyog'iga o'tmaydi. Tushunarli? Tuxum hujayrasi bilan spermatozoid bilan urug'lanmasa. Savol bormi shu yoqqacha? Tushunarli hammasi? Keyingisi. Endi erkak kishilarda urug'dan ichida spermatozoidlar rivojlanish. Qaranglar, spermatozoidlarda bitta narsa bor, cheksiz degan anaqa tushuncha bor bu yerda. Ya'ni cheksiz degani qaysi ma'noda? Boshlang'ich meyozga kiradigan hujayra bor-ku. Meyozga kiradigan hujayra birinchi
shu string bo'ladi-da. Birinchi ikkiga bo'linib oladi-da. A va B bilan A B spermatozoid gonyani hosil qiladi-da. Sen borib turgan mana shu o'tirib turaman deydi-da. Bitta hujayrani meyozga berib yuboradi-da, o'zi qoladi keyinchalikka. Tushunarlimi? Keyinchalik yana hosil qilish kerak bo'lsa, yana bo'linadi, berib yuboradi, o'zi qoladi. Tushunasizmi? Ya'ni bu degani agar sog'lom bo'lsa, umrini oxirigacha spermatozoid hosil qilishi mumkin. Tushunarlimi? Xo'p. Endi qarang, bitta muhim joyini aytib ketaman shu yerda. Esingizda bo'lsa, ikki xil hujayra bor edi, urug'dan ichida. Qaysi hujayralar? Leydig hujayra bilan Sertoli hujayrasi. Endi qarang, mana mana bu erkaklarning urug'doni. Urug'doni ichida e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bunaqa tubular bo'ladi, to'g'rimi? To'r deymiz. Mana xuddi shu to'rni mana bunaqa qoptalashtirilgan tasvirni qiladigan bo'lsangiz, mana bunaqa nima bo'ladi? Tubul bo'ladi. Tubul tashqi tomonida. Mana bu tashqi. Bizda bo'ladi Sertoli hujayrasi. Eslab qolinglar, Sertoli. Tushunali? Tashqarisida bo'lsa, mana bu hujayra Leydig hujayrasi bo'ladi. Va Leydig testosteron ishlab chiqarib ichkariga kirgizadi. Tushunali? Endi qaranglar, mana bu Sertoli hujayrasi shunaqangi bir-biriga qattiq tegib turadi. Tight junction deymiz buni. Tight degani zich. Zich deyib turadi bir-biriga. Mana mana bu o'rtasidan hech narsa o'tmaydi. Tight junction bu. Va tight junction bo'lgani uchun bu o'ziga xos qanaqa barriera hosil qiladi? Gemata, ensemiya deyu. Testikularni. Gemata testikularni barriera, ya'ni qon bilan testis o'rtasiga barriera hosil qiladi. Ya'ni bizani immun hujayralar umrida spermatozoid ko'rmagan. Eslab qoling. Hayotida spermatozoid ko'rmagan. O'shaning uchun xudo ko'rsatmasin, ko'rib qolsa yaxshi ish bo'lmaydi lekin. Chunki tashqaridan tushgan deb o'ylaydi-da. Tushunarlimi? Genom boshqaligi uchun. Yo'q, bo'lgan uchun. Genom boshqaligi uchun. Yo'q. Genom bilan bog'liq emas bu, qanaqa narsani. Bizani immun hujayra ishlab chiqaradi-yu. Ikkita filtrdan o'tadi-da. Birinchisi bizani hujayralarni tanish kerak, birinchisi. Ikkinchisi bizani hujayralarni o'ldirish kerak emas. Tushunarlimi? Ikkita narsadan o'tish kerak. Ikkalasidan o'tsagina keyin tirik qoladi, deymi? Qoladi. Endi qaranglar, agar bizani hujayrani parchalaydigan bo'lib qolsa, сразу o'ldiriladi immun hujayra. Misol uchun qalqon son beradi, T cells deb bor, T limfocytlar. Сразу o'ldiriladi. Ya'ni men nima demoqchiman? Ular ishlab chiqarilayotganda bu hujayrani tanimaydigan bo'lib ishlab chiqaradi. Ko'rmagan hali. Tushunarli? Endi agar mamoda biror patologiya bo'ldi, travma bo'ldi, biopsiya olayotganda yoki aytaylik, mams deymiz, tepki deymiz, shib etadi-yu. Tepkida antigeni bizani testis bilan bir xil bo'lgani uchun testisi zararlash boshlaydi. Testis zararlanadi. Nimaga zararlanadi? Chunki u umrida ko'rmagan-da immun hujayra. Tushunarli? Qachon uchrashsa, o'sha uchrashgan paytidan boshlab yallig'lanish boshlanadi. Keyin rivojlanadi. Yana qaysi organda bor bu barriyerlar yana bizda? Bizda bittasi gemata testikularmi, yana qanaqa barriyerlar bor? Gemata ensefalik barriyer, yana aerogematik barriyer, yana gemata patsentar barriyer. Yaxshi. Endi qaranglar. Kecha eshitganmisizlar, bitta ko'zda muammodi. Bitta ko'zda muammo bo'lgan, ko'z o'sma bo'lganda, bitta ko'zini olib tashlaganda, bir yildan keyin ikkinchi ko'zi ham zararlanish boshladi. Eshitganmisizlar shuni yo? Ha, nimaga shunaqa bo'lishi mumkin? Kesishma boriga uchun deb yo'lda. Chunki ko'zimizni kelib chiqishi bor-ku, embrional rivojlanishi, nervi, ya'ni nerv rivojlanishi bilan bir xil. Tushunasizmi? Ya'ni ektodermaning rivojlanishi bilan bog'liq. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, ko'z inokulyatsiya qilinayotganda immun hujayra bilan to'qnashadi. Ko'z, tushunasizmi? Nerv hujayrasi. Ya'ni to'r parda bor-ku, to'r pardada nerv hujayralari deyiladi. Ya'ni agar to'qnashadigan bo'lsa, o'zimizni ikkinchi ko'zni sog'lom ko'z zararlash boshlaydi. Tushunarlimi? O'shaning uchun ham hali metastaz berishidan oldin, ikkinchi ko'zga o'tishdan oldin olib tashlanadi, lekin ikkinchi ko'z zararlanishini 100% zararlanmaydi degan narsa yo'q baribir. Tushunarlimi? Zararlanib qolishi mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, nerv bo'lgani uchun bu narsa. Barriyer buzilgani uchun. Xo'p, mana nima bu narsani aytdim? Tight junction nimaning o'rtasida bo'ladi shunaqa qilib?
Sertoli hujayralarining orasida. Sertoli hujayra bu bariyerni hosil qilib beradi. Keyin e'tibor bering, nomlariga ham e'tibor berasizlar-da. Hozir qaranglar. Kitobingizda yozilgan, mana hayot kitoblarida yozilgan har bittasi nomi, ya'ni nomi deganda nima aytaman? Birinchi meyozga kirishdan oldin etilyapti gonyu. Hech qanaqa hali xususiyati yo'q, jinsilik xususiyati yo'q. Bu xuddi somatik hujayraga o'xshagan hujayra. Spermatogoniyo deyiladi. Meyoz 1 ga kirdi. Meyoz 1 ga kirgandan keyin biz birlamchi spermatosayt, primary spermatosayt deymiz. Keyin sekin bo'linish boshladi. 2 ga bo'lindi. Mana mana qaysi etapga to'g'ri keladi? Meyozoq. Meyoz boshlanishi, mana mana 2ta hujayraga bo'linsa, meyoz 1 tugadi. O'sha payt bizda o'sha ikkilamchi spermatosayt boshlanadi. Tushunali? Secondary spermatosayt. Keyinchalik u spermatidani hosil qiladi, meyoz polni tugasa. Spermatotida keyin nima qiladi? Mature spermatozoonni hosil qiladi. Shakllanishdan o'tib tugagandan keyin. Bitta muhim joyi bor, shu yerda. Ko'rasizlar, hech qanaqa to'siq yo'q, ostanovka yo'q. Ostanovka yo'q bo'ldi. Faqat bitta ostanovka bo'lishi mumkin. Biz ostanovka deb atashimiz mumkin bu narsani. Mana nima narsa. Ya'ni yo'q, meyozga kirishdan oldin lampaga qo'yamiz bu narsani. Qizil chizib qo'yamiz. Ya'ni meyozga kirish jarayoni bor-ku. Meyozga kirish jarayoni qachon boshlanadi? Yosh bo'lishi kerak. Shunday bo'lib qolishi kerak. Balog'at yetgan. Ya'ni podrostkoviy periodga kelganda spermatozoidlar rivojlanish boshlaydi. Chunki ejakulyatsiya bo'lmaydi, to'g'rimi? 12 yoshgacha bo'lgan bo'ladi. Hech qanaqa spermatozoid hosil bo'lmaydi. Spermatozoid hosil bo'lish boshlanadi balog'atga yetganda. Tushunarlimi? Demak, balog'atgacha hech qanaqa meyoz 1, meyoz 2 bo'lmaydi erkak kishida. Xo'p, shakllanish davridan keyin boshlanadi haligi akrosoma, xichimlar paydo bo'lishi, keyin rivojlanadi. Endi qaranglar, meyozda bo'ladigan muammolar. Ya'ni qanaqa muammo bo'lishi mumkin meyozda? Mana bunaqa narsa, o'zi hujayrani eng nozik payti bor-ku. O'zi mana bunaqa deymiz-da, biz organizmdagi eng muhim qismlarimiz har doim kuchli himoyalangan. Mana miyamiz suyak ichida, to'g'rimi? Yurak, o'pka, ko'krak qafasining ichida, jinsiy organlar tos ichida. Xuddi shunaqa hujayra uchun eng muhim joy yadro, yadro ichidagi DNK, DNKni har tomonlama himoya qiladi. Sitoplazmik membrana, sitoplazmaning ichidagi fermentlar, yadroning ichidagi ikki qavat membrana, ichkaridagi DNKni o'zi oqsil bilan qattiq yopishtirib qo'yadi, ya'ni himoya qiladi. Kondensirlangan bo'lsa, metil bilan birikkan bo'lsa, DNK noaktiv bo'ladi. Bu paytda uni zararlanish ehtimoli kam bo'ladi. Ya'ni aytmoqchim, har tomonlama himoya qilingandi. Mana mash himoya ozgina yo'qoladi hujayra bo'linayotgan. Tushunarlimi? Ya'ni meyoz paytda bu narsa ancha suyadi. Ya'ni haligi oqsillardan yechiladi, to'g'rimi? Ipsimon shakliga keladi, to'g'rimi? Ya'ni o'sha paytda aytmoqchiman, har qanaqa tashqi ta'sirotlarga beriluvchan bo'ladi. Endi meyoz qaysi bosqichlarda buzilsa, qanaqa oqibatlarga olib keladi? O'shani ko'ramiz. Endi qaranglar, meyoz 1 da non disjunction. E'tibor bering. Junction nima degani? Qo'shilish. Disjunction nima degani? Ajralish, ya'ni ajralish. Non disjunction degani nima degani? Ajralishini ajralmasligida, tushunami? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, matematika o'tganmiz, to'g'rimi? Minusga minus ko'paytirsa nima bo'ladi? Plus bo'ladi, tushunami? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'zi ajralish kerak edi. Ajralmay qolib ketishini nazar tutdi. Tushunami? Endi meyoz 1 da qanaqa ajralish kerak edi? Butun holatda, ya'ni hech qanaqa ajralmasdan, bittasi bu yoqqa, bittasi bu yoqqa ketishi kerak edi. Endi qaranglar, non disjunction bo'ldi. Non disjunction bo'lgandan keyin nima bo'ldi mana? Butun tsalo bitta xromosoma, butun xromosoma o'ziga tortib ketdi. Oxir oqibat nima bo'ladi? Keyingi bo'linishgacha nechta xromosoma yetib keladi? Aytmoqchim, o'zi etilu bitta hujayrada ikkita xromosoma bor edi, to'g'rimi? İkkita xromosoma bor edi-da va bu ikkita xromosoma etilib qanaqa turish kerak, yonma-yon turish kerak. Meyozda, to'g'rimi? Bittasi bu yoqqa, bittasi bu yoqqa ketishi kerak. Lekin etilib meyoz 1 da buziladigan bo'lsa, bitta yoqda xromosoma vobshe qolmaydi. İkincisi ikkita xromosoma bo'lib qoladi, to'g'rimi? Endi keyingi bo'linishga kelayotganda yadrosida xromosomasi yo'q,
ikincisi ikkita xromosom boradi, to'g'ri? Aytmoqchi bo'lgan oxir hosil bo'ladigan hujayralarning ichidagi xromosomlar soni bittasi umuman bo'lmaydi, bittasi 2 barobar ko'p bo'ladi. Tushunarli? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim nimada? Bitta ham sog'lom hujayra hosil bo'lmaydi. Bitta ham sog'lom gameta hosil bo'lmaydi, agar meiyoz 1da patologiya bo'lsa. Ya'ni o'zi nechtadan bo'lish kerak edi? O'zi bittadan bo'lish kerak edi-ku. Aytinglar, bu yerda ha, o'zi n bo'lish kerak edi, n minus 1, n plus 1 bo'lib qoladi. Chunki o'zi n bo'lishi kerak edi, to'g'ri? N dan bitta kam bitta joyda, bitta joyda n dan bitta ko'p bo'lib qoladi. Sog'lom yo'q. Va aytmoqchiman, bu boladan, bu avloddan tug'iladigan hamma farzand patologik bo'ladi. Shuni nazarda tuting. Keyingisi, agar meiyoz 2da bo'lsa-chi? Meiyoz 2da bo'ladigan bo'lsa, yarmi sog'lom, yarmini patologik. Tushunarli? Ya'ni bilamiz-ku, ya'ni birinchi bo'lingandan keyin nima hosil bo'ladi? Ikkita sog'lom hosil bo'ladi. Va keyingi bo'linganda qaysi turda patologiya bo'lsa, o'shanda patologik hosil bo'ladi. Bittasida ya'ni bittasini bo'linishi natijasida ikkita sog'lom, ikkinchisini bo'linishi natijasida n minus 1, n plus 1 hosil bo'ladi. Hali yetganmiz. Tushunarli. Buni nima aytdim? Chunki bizda hozir shunaqangi narsani o'tamiz. Yoshi katta ayol kishidan tug'ilishi mumkin bo'lgan patologik farzandlar, yoki genetik qanaqadir muammolar va yoshi katta erkaklar qanaqa patologik, ya'ni yoshi katta bo'lgandan keyin farzand ko'rsa, qanaqa muammolar bo'lishi mumkin, shuni ko'ramiz. Demak, offspring of older woman. Ya'ni older woman degani yoshi katta ayol kishidan qanaqa patologik farzandlar bo'lishi mumkin. Birinchisi Down, hammamiz bilamiz bu narsani. Demak, 40 yoshdan oshgandan keyin 10%dan yo'qa oshib ketadi tug'ilish ehtimoli. Xo'p, biz nimani bilishimiz kerak? Down'ni birinchi bo'lib farqlashib bilishimiz kerak. Ya'ni hozir bilib oldik, demak, Down tug'ilishi mumkin ekan, buni bildik. Endi Down'ni farqlab olishimiz kerak. Bolani shunday qaraganda, tashqi ko'rinishiga qarab bemalol farqlab olsa bo'ladi. O'sha narsani o'tamiz birinchi bo'lib. Demak, yuziga qaraymiz. Yuzini mana yondan ko'ringanda yuzi tekis bo'ladi. O'shani aytamiz flat face deymiz. Endi intellectual disability buni bilamiz hammamiz. Qanaqa aqliy jihatdan orqada qolishini hammamiz bilamiz. O'shaning uchun uni tagiga chizib o'tirmayman. Keyingis prominent epicanthal fold. Ano e'tibor berganmisizlar? Yevropaliklarning hammasini ko'zi katta bo'ladi. Xitoyliklar, yaponlar hammasini ko'zi piskaroq bo'ladi. Nima hisobiga piska bo'ladi? E'tibor berganmisizlar? Ya'ni ko'rinish, ya'ni etiologiyasini aytmayman. Ko'rinish jihatdan nima qovoqning qaysi qismi hisobiga nazarda tutilgan? E'tibor bergan bo'lsangiz, qovoqning ichki qavati ichki tomoni ozgina tushgan bo'ladi. Ichki tomon. Epicondus deydi shuni. Aytmoqchi bo'lgan narsam, bulada ko'proq tushgan bo'ladi. Fold, ya'ni mana mana shu sohada qo'shimcha bitta skvadka qavat bo'ladi. Tushunami? Endi qarang, epicanthal fold bor ekan. Qaraylar, tegiga chizaman, juda muhimlarga yulduzcha qilib qo'yaman, xo'p. Juda muhimlardan bittasi single palmar crease. Kaftizlar. Ha, kaftiz qilaman. Mana kaftga, kaftimizga qarasak, bizda bitta, ikkita, uchta bo'ladi, ya'ni tepada ham bo'ladi. A ularda mana shu uchalasi qo'shilib ketgan bo'ladi, mana. Bitta chizib bitta. Mana bunaqa emas-da. Tushunarli? Bizda mana shunaqa, to'g'rimi? Hammada shunaqa? Tekisi yo'q hech kimda. Hamda shuna. Bularda tekis bo'ladi aytgan. Keyingisi. Incurved fifth finger. Ya'ni endi bu kamroq tushadi, tegiga chizmayman. 5-chi barmoq qayilganroq bo'ladi. U kamroq tushadi. Mana bu narsa ko'proq tushadi. Gap between first and second toe. Ko'p slasi kelganda bular embrionlar. Shuncha bosh bar birinchi barmoq bilan oyoqni birinchi barmoq bilan ikkinchi barmoq o'rtasida masofa kattaroq. Ana chiripashka inzanani ko'rganmisizlar? Mana bunaqa bitta bosh barmog'i, keyin mana bunaqa bo'ladi, bo'ladi oyoq. Tushunarli? Tushunarliroq bo'lish uchun aytaman, ikkita birinchi va ikkinchi barmoqlar orasida masofa kattaroq. Keyingisi. Muhim joylarga, keyingi muhim joylarga kelamiz. Duodenal atrezia. Atrezia nima degan? Yo'q, rivojlanmay qolishi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam 12 barmoq ichakni bo'shlig'i yo'q. Tushunasizmi? Bo'shlig'i rivojlanmagan 12 barmoq ichakni, ya'ni duodenum 12 barmoq ichak. Dinas persning tishkani bo'shlig'i yo'q. Atreziya. Keyingisi. Gir shpunkasi. Kim eshitgan?
eshitgansizlar, girishpun. Nima u? Nima patologiya? Yo'g'onchak kasalligi. Ha, yo'g'onchak. Mana mana bu yo'g'onchak deb yozib chizamiz, mana yo'g'onchak. Qolam. Sog'lom yo'g'onchak deb. Bunda nima bo'ladi? Yo'g'onchak qanaqa bo'ladi? Mana bunaqa kengayib ketadi. Nimaga kengayib ketadi? Chunki ichaklarda peristaltikani ta'minlaydigan hujayralar bor. İkkita muskullar orasida, shilliq qavatda orasida peristaltikani ta'minlaydigan neyronlar bor, neyronlar bor. Va bu neyronlar impuls berib turadi, muskul qisqaradi. Va bu neyronlar kelib chiqishi jihatdan uni ektodermada, ular ko'chib keladi embrion paytida. Buni o'tamiz biz. Neural crest cells degan hujayra bor. Bu neural crest cellslar ektodermada rivojlanadi, ular ko'chib keladi. Lekin ko'chayotgandachi bosh tomondan kaudal qismga ko'chadi-da. Va u bu yoqqa kelib ishga usib chiqmaydi. Tushunarlimi? Va mana bu qismda ganglion hujayralari yo'q. Masalan, neyron hujayralari yo'q o'sha hujayralar. Auerbach Meissner hujayralar bor-ku, o'sha hujayralar yo'q. Shuni hisobiga peristaltika yo'q ma'no sohada. Peristaltika yo'q joy tor bo'ladi-da. Peristaltikadan tepada joy, tepadagi hamma mahsulot pastga o'ta olmaydi. Shuning uchun bu yerda narsa to'planib kengayadi. Bu kuchli peristaltika qilgani bilan bu yoqdan o'ta olmaydi. O'sha uchun e'tibor bering, ikkita narsani ko'ramiz kelishibdi. Birinchisi, undan zararlangan sohadan tepada sog'lom joy kengaydi. Ishib ketgan. Keyingisi, anusni perchatka bilan tekshiradigan bo'lsak, bo'mbo'sh bo'ladi. Hech narsa o'tmagan bo'ladi bu yerda. Aqlat yo'q. Bu diagnoz qo'yishimiz uchun to'lgandan keyin 48 soatgacha ich kelish kerak emas. Tushunasizmi? Bolada 48 soatgacha ich kelmagan bo'ladi. Davomli. Onasini yemgan taqdirda shunday. Ha, yemsa. Masalan, hozir siz aytdingizku, bir vaqtda bo'lishi mumkin. Masalan, 12 barmoqli chetidan o'tmay qolsa, bu simptomni ko'rishimiz mumkin, kuzatilmasligi ham mumkin. Qanaqa narsa? 12 barmoq ichakdan yopilib qolgan bo'lsa, ha, qarang, agar 12 barmoq ichak yopilganda, girishpun bo'lmagan bo'lsa, ich boshda ozgina kelishi mumkin. Chunki ingichka ichakni o'zini epitelii yemiriladi, sekret ishlab chiqaradi. Shuning hisobiga ozgina ich kelishi mumkin boshida. U yog'iga kelmaydi. Asosiy farq qilayotgan joy yuqori GI tract yuqori qismidagi muammolar. Tushunarli, ya'ni kuchli fantasman tusadi, tushunasizmi? Ya'ni yegandan keyin qaraydigan bo'lsa, ringing qiladigan bo'lsa, yegan narsasi oshqozonda qolib ketgani uchun oshqozon kattalashib ketgan bo'ladi. U belgilar bor. Asosiy girishpunda bo'ladigan narsa hali aytganimdek 48 soat ich kelmaydi. Birinchisi. Buni yulduzcha qilib qo'yamiz ikkita narsani. Ko'p tushadi chunki. Keyingisi, congenital heart disease. Nasli yurakdagi nuqson. Yurakdagi nuqsonlarimizni har bittasini bitta-bitta o'tamiz. Hozir prosta bilib olinglar, qaysi turi uchraydi. Hozircha bilinglar, AST degan atrial septal defect. Bo'lmachalarning o'rtasidagi to'siqdagi defekt. Atrial septal defect. Tushunarli, atrial septal defect bo'ladi uchrayotgan. Keyingisi, Brushfield spot, ya'ni white spot in the peripheral iris. Kamma-kam uchraydi. Iris ichidagi, ya'ni kamalak parda ichidagi muammo kamma-kam uchraydi. Associated with early onset Alzheimer disease. Alzheimer kasalligini bilamiz. Alzheimer kasalligi genetik moyilligi bo'lgan odamlarda ham o'z 60 yoshdan keyin rivojlanadi. Lekin bunda early onset degani juda ham yosh paytda boshlanadi. Tushunarli, 60 yoshgacha. Masalan, 47 yoshli odamda Alzheimer rivojlanishi boshlanadi. Agar yashab yashasa o'sha paytgacha. Alzheimer rivojlanish ehtimoli katta bo'ladi. Chunki buni o'tamiz biz nevrologiyada. 21-chi xromosomada ko'p muammo, to'g'rimi? Alzheimerni rivojlanishiga sabab bo'ladigan oqsil aynan shu xromosomada sintezlanadi. O'shaning uchun. Presininin degan oqsil bor. Va keyingi muammo. Mana buni o'chirib qo'yamiz. Qondagi kasalliklar. Acute myeloleukos and acute lympholeukos. Ya'ni myeloleukos, lympholeukos acute qismi, ya'ni o'tkir bo'lishi mumkin. Riski juda ham katta bo'ladi. Shu uchun mana shu ham eng asosiy simptomlarni 5 ta A deb ma'lum jadvalga yozgan.
Davulu uçuruydu ya. En ko 5'te A. Kaysi kaysile. Advanced maternal age. Boş kodda bu ya, yok işi. Atrüziye, duodenal atrüziye. Bunu yapma işte. Atrioventricular septal defect. Atrioventricular diyene ham ESD varken, ham VSD varken. Kings, Alzheimer disease. Bunu yapma işte. İ acute myeloid and lymphocytosis. Bunu yapma işte. Ha bu ne mesela oldu? Presentation oldu. Ben ne yapmam lazım şimdi? Etiology. Peki, pathogenesis. Kanaka rojlanan lazım. Yani ne mi risk bo'ladi ki, nima hodisa ro'y beradi ki, yosh kattadan yosh kishidan buni rivojlanadi. Xo'p, 95% holatlarda nima hisobga bo'ladi? Meiosis paytidagi non-discharge. Hali ko'rsatdik, bu meiosis paytidagi non-discharge. O'sha hisobga bo'ladi 95% holat. Ha, 4% holatda unbalanced Robertsonian translocation. Hozir buni o'tamiz. Robertson degan odam to'plagan deb bunasi translokatsiyani ya'ni e'tibor beringlar unbalanced bo'ladi. Agar bu translokatsiya balanced bo'ladigan bo'lsa, hozir tushuntiraman harakatni. Unda muammo bo'lmaydi. Unbalanced bo'lsa muammo bo'ladi. Hozir buni gaplashamiz. 4% holatda bitta xromosoma degan narsa ikkinchi xromosomaga ko'chib o'tar ekan-da, almashar ekan. Translokatsiyadan almashadi. Almashgan hisobiga bo'ladi 4% holatda. Va undan ham kam 1% holatda bo'lishi mumkin mitoz hisobiga. Tushunali? Mitoz hisobiga bo'lishi mumkin. Ya'ni mitoz bo'lganda qachon bo'ladi? Kimda bo'ladi? E'tibor beringlar, qaranglar, 95% holatda meiosis payt bo'ladi. Meiosis qaysi hujayrada bo'ladi? Jinsiy hujayrada hosil bo'lishdan oldin, to'g'rimi? Ha, bucha. Ya'ni qachon bo'ladi? Urug'langandan keyin. Post fertilization bo'ladi. Zigotada bo'ladi, bilayotgan. Tushunali? Zigotada bo'lsa, o'shanda muammo bo'ladi. Mana qanday narsada qara. Aniq bitta sabab aytilmaydi, chunki sabab vobshe ko'p. Juda ko'p, juda ko'p sabab. Bu bo'lishi mumkin dori hisobiga. Bu bo'lishi mumkin yosh katta odamda metabolik o'zgarish hisobiga. Juda ham ko'p sababdi. Mana misol uchun qanaqa narsada bo'ri tanlay, quyon lab degan narsa bor-ku. Bu narsani ham etiologiya vobshe ko'pdi, aniq etiologiya aytilmaydi. Ko'p sabab. Xo'p, endi qaranglar, 700 dan bitta uchraydi. Trik tug'iladigan xromosomal muammolar ichida uchrash shastasi bo'yicha birinchi o'rin. Eng ko'p tug'iladi. Trikdan ichida. Keyingisi drinking age. 21-chi xromosoma bu ana pnevmoniya hisoblanadi. Pnevmoniya eslab qolish uchun oson bo'lish uchun aytgan sizlarga. Sizlarga, ya'ni 21-chi xromosomada muammo bo'ladi. Most common variable chromosomal disorder, ya'ni eng ko'p uchraydigan xromosomal muammo bo'ladi. First trimester ultrasound commonly shows increasing nuchal translucency. Ya'ni agar embrionning orqa sohasini mana bitta umurtqa supxonasiga o'tadigan pay bor-da, nuchal. Ana o'shani EKG'ligi oshadi. O'tkazuvchanligi oshib ketadi. EKG'lik emas, o'tkazuvchanlik. Va o'sha narsa o'tkazuvchanligi oshadigan bo'lsa, o'zingizda bizga daunga gumon qilsak bo'ladi. Tushunami? Daun bo'lsa kerak desak bo'ladi. Keyingisi hypoplastic nasal bone. Ya'ni hypoplastic degani mana bu burunni suyak qismini yaxshi rivojlanmaslik. Bu uzoq paytda aniqlanadi. Bu narsachi qaranglar, diagnoz qo'yish uchun yetmaydi, bu gumon qilish uchun kerak faqat. Gumon qilsak bo'ladi. Keyin dalish tekshiramiz. Eng asosiy diagnoz baribir xromosoma tekshirgandan keyin. Amino asid yo'qligidan olinadi yoki umbilikdan biopsiya olib ko'rib o'shanda qo'yiladi oxirgi diagnoz. Xo'p, markerlar. Qanaqa markerlar? Markerlarni ham qonni tekshirganimizda bizda human chorionic gonadotropin degan gormon bor va inhibin degan gormon bor. Bularning ikkalasi baland bo'ladi. Davom. Qon Robertsonian translocation. Translokatsiya. Hali gaplashganmiz, 4% dam shunaqa bo'ladi deydi. O'sha narsa. Demak, hamma xromosomada ham bo'lmaydi, ko'proq bo'ladi. 21, 22, 11, 13, 14, 15.
Başka hamma sonlarda en ko'p bo'ladi. Buni yodlash shart emas, savollar. Qarang, one of the most common translocations. Endi qaranglar, o'zi qanaqa bo'ladi translokatsiya o'zi? Mana aytinglar, ikkita xromosom. Bittasi uzun, bittasi kalta. Xromosomlar qaysinisida ko'proq bo'ladi bu? Ko'proq bo'ladi akrocentrik. Akrocentrik degani mana xromosoma bo'lishi mumkin, metacentrik bo'lishi mumkin, akrocentrik. To'g'rimi? Ya'ni akrocentrik degani bel bog'i chetroqda. Bittasi katta, bittasi kichkina, yelkachasi. Endi qaranglar, ikkita bittasi uzun, bittasi kaltaroq bo'lgan ikkita xromosoma ikkalasi almashadi. Agar balanced bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ikkalasi misol uchun mana bu joyini almashadigan bo'lsa, balans bo'ladi. Muammo ko'pincha bo'lmaydi bundan. Muammo bo'ladi qachonki unbalanced bo'ladi-da. Mana mana bu katta qismi bu yoqqa o'tyapti-da. O'shanda bizda bitta mana bunaqa patologik, bitta mana bunaqa patologik xosa bo'ladi. Ko'rasizlar? Unbalanced bo'ladi. Endi o'shancha aytadi. Balance and translocation normally do not cause abnormal phenotype. Ya'ni ko'pincha muammo chaqirmaydi. Fenotip jihatdan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Agar balanced bo'ladigan bo'lsa. Lekin unbalanced translocations bo'lishi mumkin. Tug'ruq paytida o'lib tug'ilishi mumkin. Tushunali? Ya'ni stillbirth degani o'ladi. Embrional paytda o'ladi, to'g'rimi? Yoki bo'lishi mumkin chromosomal imbalance bo'lishi mumkin. Down syndrome bo'lishi mumkin patal. Tushunali? Patal nechinchi xromosom? 13. Demak, down 21, patal 13. Mana mana shu translokatsiya bo'lsa, shunaqa rivojlanishi mumkin. Demak, 4% shunaqa bo'lar ekan. Endi ayol kishini gaplashdik, endi erkak kishi. Bu aktyor ko'rganmi? Men birinchi ko'rganimda mana shu kompyuterda to'g'rilashgan montaj bo'lsa kerak deb o'ylaganman, yoshlikda birinchi ko'rganimda. Anaqa qarasam shunaqa odamni o'zi hayotda bor ekan. Ya'ni axondroplaziya degan kasallik bor. Bu kasallik yosh katta erkak kishida ko'proq tug'iladi. Endi qaranglar, demak bu kasallik o'zi dominant autosomal dominant kasallik, bu kasallik. Bu kasallikning asosida nima turadi? Mana bu kasallikni gapirishdan oldin bitta narsani yaxshilab e'tibor beringlar. Mana bu odamga yaxshilab qaranglar, rasmga yaxshilab qaranglar, mana bu rasmga yaxshilab qaranglar. Qaysi tana qismlari bizanikiga o'xshaydi? Qaysi tana qismlari bizdan farq qiladi? Boshi o'xshaydi, to'g'rimi? Ya'ni razmeri bir xil, boshini razmeri, to'g'rimi? Yana oyoq qo'li kaltaroq. Lekin ko'krak qafasi deyarli yaqin. Endi to'g'ri, sal kaltaroq bo'lishi mumkin, no, deyarli yaqin. Ya'ni bosh bilan etiklar umurtqa pog'onalarining suyaklari bir xil. Misol uchun o'sha boshi bir xil. Son chanoq bir xil. Tushunasizmi? Ya'ni nima farq qilyapti hozir? Uzun suyaklar farq qilyapti. Uzun suyaklar. Ya'ni bizda o'zi embrional rivojlanishda ikki xil suyaklanish bor-da. Ossification. İki xil ossification bor. Birincisi endochondral degani birinchi to'g'ay hosil bo'ladi, xrash hosil bo'ladi birinchi. Va u to'g'ay keyin suyakka aylanadi. Bu birinchi metod. Va bunda ko'proq hamma naysmon suyaklar shunaqa bo'ladi. Naysmon va uzun suyaklar. G'ovak suyaklar ko'pchilik shunaqa bo'ladi. Keyingisi etiklar bosh suyaklari yas suyaklar nazarda tutilmaydi. Son chanoq suyaklari. Ular ko'proq bo'ladi atrofdagi membranos, ya'ni etiklar usti suyak pardasi bo'ladi. Suyak pardani ichida asos hujayralar bor-da. O'sha hujayralar, ya'ni stem cells'lar bor. Bu stem cells'lar etiklar eniga o'sishini ta'minlaydi. Va eniga o'sishda ularda muammo yo'q. Tushunarli? Va yas suyaklarning o'sishida ularda muammo yo'q. Chunki ular qanaqa bo'ladi? Membranos ossification bor-da ularda. Membranos ossification bor, endochondral ossification bor-da. Bo'ladi muammo endochondral ossificationda bo'ladi. Shuni hisobiga naysmon suyakda kalta. Lekin membrane ossification yaxshi bo'lgani uchun boshida muammo yo'q, suyaklarda son chanoqda muammo yo'q. Sonda muammo bor, chanoqda muammo yo'q. Endi qaranglar. Nimaga shunaqa bo'lyapti bular? Shuni hozir gaplashamiz. Agar endochondral ossification e'tibor beradigan bo'lsak, to'g'ay birinchi hujayralar hosil bo'ladi, ko'payadi, forma hosil qiladi. Keyin ichidan sekin osteoblastlar o'sib kirib, osteoblastlar keyin suyakni hosil qiladi.
Bularda nimaga muammo bor? Chunki qaraylik muammo qatti. Constitutive activation of fibroblast growth factor receptor. Ana qaraylik fibroblastda bo'ladi-da. Fibroblastlarni tashqarisida anaqa reseptor bor. Ya'ni fibroblastda ma'lum bir growth faktorni ishlab chiqaradi-da. Growth faktorni ishlab chiqaradi. Fibroblast growth factor. Va fibroblast growth factor nima qiladi? Boradi-da o'zini reseptor bilan birikadi. Va bu reseptorga bilan birikkandan keyin nima qiladi? Bu hujayra, sochin aytaylik, xondrotsit. Xondrotsit keyin bo'lib ko'payadi. Tushunasizmi? Endi qaranglar, fibroblast reseptor, mana mana reseptorda muammo bor. Bu reseptorni fibroblast growth factor receptor 3. Mana mana shu reseptorda muammo bor-da, shuni hisobiga xondrotsitga nima bo'ladi? Bo'lib ko'payamiz. Ko'payamiz. Chunki proliferatsiyani aktivlab turish uchun bu growth factor kerak. Tushunami? Endi reseptor ishlamayapti. O'shaning uchun bu xondrotsitda ko'payamiz. Ko'payamagandan keyin hali yetganda nasl mosuyagi kalta bo'lib qoladi. Xo'p, associated with increasing paternal age. Ya'ni erkak kishi katta bo'lib, yosh katta bo'lgan sari risk katta bo'ladi. Most common cause of short limb and dwarfism. Ya'ni kalta bo'y past bo'lishini asosiy sabablardan bittasi shu bo'ladi. Mana ringga yaxshilab e'tibor beringlar, solishtiringlar sog'lom odam bilan haligi axondroplaziyadagi odam. Demak, nasimon suyaklarida muammo asosiysi, to'g'rimi? Thigh misol uchun solishtiringlar. Lekin ko'krak qafasi, bosh deyarli farq yo'q. Bunaqa katta farq yo'q. Tushunarli bo'ldi. Endi qaraylik. Bitta anaqani tushunamiz hammamiz. Shajara chizishni tushunamiz. Shajara deganda mana mana narsani nazarda tutaman. Hamma tushunadi shunaqa narsani, to'g'rimi? Ya'ni biror bir genetik kasallikni tushuntirayotganda shu narsa bilan tushuntiriladi, to'g'rimi? Endi qaraylik, shunaqa kasalliklar bor-da. Masalan, hozir misol tariqasida bitta narsa so'rayman. Bitta ayol kishi erkak kishiga turmushga chiqdi. Ayol kishi kasal ekan. Erkak kishiga turmushga chiqdi-da. 3ta farzand ko'rishdi. Hop, bitta qiz bola, 2ta erkak kishi. Ya'ni o'g'il bola. Nima bo'ldi? Hammasi kasal bo'lib qoldi endi tug'ilganda. Eshitasiz, hammasi kasal. Endi hali kasal erkak sog'lom ayolga uylandi. Sog'lom ayolga uylandi-da, ular 4ta farzand ko'rishdi. 2ta qiz, 2ta o'g'il. 2ta o'g'il. Lekin bularga shuna omad keldimi, Xudo shunaqa qildi, ularda hammasi sog'lom bo'ldi. Keyingisi hali kasal ayol, kasal qizi bor edi-ku, qizi kasal edi. Sog'lom erkakka turmushga chiqdi. Sog'lom erkakka turmushga chiqdi. Bo'lganga Xudo 5ta farzand berdi. 5ta farzand. 3ta qiz, 2ta o'g'il. Lekin hammasi kasal. Savol, bu kasallikni nasldan naslga o'tishi anaqasi, usuli qanaqa? X xromosoma dominant, demak. Avtosoma dominant. X ga bog'liq. Siz nima deysiz? Avtosoma kerak, chunki agar X ga bog'liq bo'lganda erkaklar kasal, ayol tashuvchi bo'lib qolish kerak, lekin ikkalasi ham ayol tashuvchi. Ha, bu tashuvchi emas, sog'lom bo'ladi. Avtosoma. Chunki erkak sog'lom tug'ilishi kerak-ku erkakda, to'g'rimi? Agar X bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? X dominant bo'lgan bilan, mana aytaydi, mana X dominant deb kimdirlar, to'g'rimi? Agar X dominant deydigan bo'lsa, misol uchun aytaylar, X dominant, to'g'rimi? Misol bitta kasal. Ha, bu sog'lom, to'g'rimi? Nima tug'ilishi mumkin? Qizlar kasal tug'ilishi mumkin, lekin o'g'il bola sog'lom tug'ilishi kerak, to'g'rimi? Lekin bu yerda
Ne var bu adı? Autosomal recessive disease. Dominant var. Recessive. Autosomal dominant. Autosomal dominant. Dekan klinik hamas. Amin dominant bu diyor. Ne sağlam topu? Dominant topu ya lazım. Recessive. Muhtemelen dominant topu. Ben de mesela çünkü ben autosomal dominant. Epiydi. Siz etkendiğin memnun gibi oldu. Doğru mu? Bu kanı gibi oldu, memnun gibi oldu. Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Getirizikotu ne var? Bunu sen? Ne? Ben mi sen? Getirizikotu. Hop, getirizikotu değilim. Hop. Ne bu ne? Kesel çıkış gerek. Lekin bu tam sağlam çıkıyor. Ben öyle baktım hazır. Fakat sikinden sürümden ihtimali vardır. Belki de böyle olmadı. Bu da turta çizim o şan çünkü ihtimal ihtimal dediğim bu şey ne var böyle şimdi konuyu dedi. Cinsi X transmisyonu. Alt çiz bir adam o cinsi X böyle dediğim bu şey başka çem. Başka. Artı sonra resisif. Resisif bu mesela. Fakat ulan arada bunu şu da sağlam bunu arkasında bu mesela. Bu yüzden aslında. Ben etip getirdim, taşıyıcı derdim eğer acıotlarda böyle bu sağlam. Ben taşıyıcı yok bir adı, konkretten sağlam kesen. Ama ne yazdırdı bölmüş, düzülgen, böyle korsetli sözü yazdı. Yok, yok. Yok. Alo, ayoş, gamazigota etisiv, iki ekşi, vitserizigota olabildi. Uçak bay, altı samarlı etisivini olabildi. Ne, balizin kanaka gotadı? Gamazigota, etisiv? Kesellik? Gamma zigota resesif olsa kesellik kesellik olabilir. Değil mi? Gamma zigota resesif misal için. Doğru mu? Ha. Bu kanaka böyle misal için memleke ve memleke böyle. Doğru mu? Peki. Ha doğru. Peki hem de sağlam bir adı. İtti kesellik oluş gibi. Ben bir doğru. Yok ya gel memleke diyeyim bu şey. Hem de kesellik ilacı yok. Hem de resesif böyle diyeyim. Doğru mu? Hem de kesellik oluş mümkün nasıl? Demak. Hech kim menga qaramadi, to'g'risi. Agar yaxshilab e'tibor beringlar-da. Yaxshilab e'tibor beringlar. Kimda qaysi oilada ona kasal bo'lsa, hammasi kasal bo'ladi, e'tibor bering-a. Hamma ona kasal bo'lsa, hammasi kasal bo'ladi. Nimaga? Chunki mana qarasiz, erkak kishi keladi-da, ya'ni erkak kishi degani spermatozoid nazarda tutmoq. Tuxum hujayriga faqat yadro bilan sentromerani olib kirad bo'ldi. Qolgan hammasi tuxum hujayradan hammasi. Hammasi ichida mitoxondriyasi bo'ladimi, Golgi, qolgan hamma organoidlar bor-ku, tuxum hujayrasi o'ziniki. Tushunali? Ya'ni men nima demoqchiman? Agar mitoxondriyani DNKsida muammo bo'lsa, mitoxondriyada patologiya bo'ladigan bo'lsa, u faqat onadan o'tadi. Eslab qoling. X X deb o'tgan holda o'tadi. Bu yana X kidos. Qani 7-X dominant mi resessiv? Hozir resessiv ham dominant ham chizdik. Onadan bitta X teng kelyapti, onda X X kelyapti. O'sha payt X X bo'lgan paytda ayol kasalmi? Farzand istasam. X dominant mi resessivmi shuni ayting. X dominant. Hozir chizdik-ku X dominant. Dominant, to'g'rimi? Erkak kishi kasalmi, to'g'rimi? To'g'rimi? Ayol kishi. Ayol kishi sog'lom, to'g'rimi? Sağlam aşına kadar alalım. Sağlam aşına kadar alalım. Tuğulgen de hata mı? Yok, erkek kişi kasa tuğuluş mümkün mü? Şurada. Yok, leken et mahçı bölgen varsa, karı et, anladın mısın? 100 faiz hemen sağlam oluş mümkün mü? Şurada. Oluş mümkün mü? Ben ayollarını hemen kasa tuğula diyordu, doğru mu? Demine bölgen. Leken bu sağlam tuğulgen. Ne, ikisi de resisi bulan mı? Resisi gözüken bu miydi? Mitoxondriyaga bog'liq bo'ladi-da. Bitta doni mitoxondriya, tushunali-ya? Ayol kasal bo'lsa kasal, sog'lom bo'lsa sog'lom. Chunki mitoxondriya. Mana shunga e'tibor bering, mana. Ayol kasalligi, ikkalasi kasal bo'ladi. Erkak kasalligi hammasi sog'lom, ayol kasalligi hammasi kasal bo'ladi. Tushunali-ya? Demak, mitoxondriyani chumol deydi. Mitoxondriyalarni qanaqa o'tishini chumol deydi. Demak, mitoxondriya ayolning tuxum hujayrasiniki edi. Agar mitoxondriyada muammo bo'lsa, ayol kishidan 100% o'tadi almoqchiman. Tushunali? Lekin bitta narsasi bor, bitta narsaga e'tibor berasiz. Mitoxondrial kasallikning darajasi bor, juda og'ir, o'rta, yengil bo'ladi-yu. Bu nimaga bog'liq deb o'ylaysiz? Mana zigota xosa bo'ldi. Zigotaning ichida etinglar 5 ta mitoxondriya bor, boshida.
5'te mitokondri var idi, keyin bo'lindi zigot mitoz bilan. Bittasiga o'tadi. Bittasiga o'tadi 4'te mitokondri misol uchun. Tushunasizlar? Keyin qolgan mitokondrani bu DNKsidan ko'paytirib oladi. Misol uchun aytaylik, mana men bitta sog'lom o'tib qoldi bunga. Misol uchun aytaylik, qolgan 4'te DNKdan mana men ikkitasi kasal edi, 3'tasi sog'lom edi. İkkitasidan ikkalasi ham bechara mana menga o'tib qoldi, aytaylik. Bunga bundan hosil bo'lgan hujayralar kasal bo'ladi hammasi. Bundan hosil bo'lgan hujayralar sog'lom bo'ladi. Ya'ni organizm yarmida misol uchun yaxshi hujayralar yarmida kasallangan hujayralar bo'ladi. Kasallik yengilroq bo'ladi. Tushunasizlar? Ya'ni bu aytmoqchi bo'lgan narsam mitoxondriyani keyinchalik bo'lib o'tganda tarqalishiga bog'liq bo'ladi. Yoki zigotaning ichidagi kasallangan mitoxondriyaning soniga bog'liq bo'ladi bu narsa. Og'ir yengilligi. Keyingisi demek fakat mitokondri orqali o'tar ekan buni tushundik. Variable expression in population even within the family due to heteroplasmy. Ya'ni heteroplasmiya degani bu haligi mitokondriyani hujayra anafazadan keyin telofaza keladi, sekin membrana tushib ajraladi-yu. O'sha payt mitokondriyani har xil sonda tarqalishi degani. Heteroplasmiya. Hetero har xil plazmiya, plazma degan chiqiy narsa. Xo'p, biz endi nimani bilishimiz kerak bo'ladi? Bu yerda endi azgina yodlaydigan narsa kasallikning oti. Mitochondrial patologiyalarning ikkitasini bilishimiz kerak. Mitochondrial myopathy, keyingisi Leber hereditary optic neuropathy. Ikki xil kasallik. E'tibor bering. Birinchi bitta savol bermoqchiman sizlarga. Mitochondriya qaysi hujayralarda ko'p? Jigarda muskul. Yani, ha, ko'p qaysi qatta ko'p ishlatiladi? Yo'q, yurak o'sha muskul. Muskul bilan muskul. Jigar yana nervda ko'p bo'ladi. Nerv muskulda eng ko'p, ya'ni jigarda ham ko'p, lekin jigar ko'paydi-da o'zini o'zi tiklaydi-da. O'shaning uchun jigarda bunaqa muammo ko'rmaymiz. Asosiy muammo ko'rinadi bizda muskulda nervda. Muskul nerv. Demak, mitochondrial myopathy deyapti. Miopatiya bo'ladi. Ya'ni qanaqa simptomlarni ko'ramiz bunda? E'tibor beringlar. Lactic acidosis bo'ladi. Lactic acidosis degan laktat ko'payib ketadi. Kislota ko'payib ketadi. Va miya, ya'ni ham muskulda miopatiya va qonda laktat ko'payib ketyapti. CNS disease deyapti, ya'ni bosh miyada ham ensefalopatiyalar kuzatiladi. Endi qaranglar, MLS degan sindrom bo'ladi. MLS sindrom. MLS degan har bitta harfi biror bir narsani anglatadi. Ya'ni MLS dagi M bilan I, mitochondrial encephalomyopathy ham miya, ham muskul muammo. Lactic acidosis LA. Stroke like episode. Stroke like episode degan insultga o'xshagan simptomlar bo'ladi bir-bir. Tushunarli miyada. Demak, mana shu MLS degan narsa bo'ladi, buni bilishimiz kerak. Ya'ni mitochondrial myopatiyani farqlash uchun miyasi bilishimiz kerak. Muskul nerv hisob qilinadi. Asosan muskul nervda bo'ladi. Xo'p, secondary to failure of oxidation phosphorylation. Ya'ni mitochondriyada muammo bo'lgani uchun mitochondriya nimaga javob beradi? Qanaqa nerv ishlatish? Qanaqa sintez qilishadi? Chunki sitoplazma bo'l. O'shani nima deymiz? Oxidative phosphorylation deymiz. Oksidativniy fosforilirovaniya deymiz-da. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, kislorod bilan ATF hosil qilish buziladi. To'g'rimi? Mitoxondriya buzilgandan keyin. Aynan shu asosan aytaylik, bitta glyukozadan 38 ta glyukoza hosil bo'lsa, 36 tasi mitoxondriya-ku, to'g'rimi? Eng ko'pi mitoxondriya-ku. O'sha narsa yo'qoladi. Shuni hisobiga, ya'ni nima laktat oshib ketyapti. Ya'ni hammasi sitoplazmada parchalanish boshlaydi glyukoza. Shuni hisobiga laktat oshib ketadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi energiya vaqtcha kamayib ketadi. Mitoxondriya zararlanganligi uchun. Xo'p, biz oxirgi, birinchi bo'lib hozirga yetgan simptomlarga qarab gumon qilamiz. Bunda shunaqa bo'lishi mumkin ekan deb. Oxirgi diagnoz qanaqa qo'yiladi? Biopsiya olib. Biopsiya olganimizda red fibers, ya'ni aytaylik, qovurilgan tolalar ko'rinadi, ya'ni zararlangan mitoxondriyalar bor-ku, sarkolemmani chetiga turib qoladi. Mana bu tolalar degan bo'lsa, e'tibor bilan due to accumulation of diseased mitochondria in the
sub sarcolemma in the muscle fibers. Mitochondriyalar naqa tug'iladi. Ama muscle fibers. Chetib turgan uchun bizda shu anaqa mikroskopda shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Chetida mitoxondriya to'planib qolganligi uchun. Xo'p, demak, bilamiz, melasi bilishimiz kerak, i diapsiyasining farqini bilishimiz kerak. Bo'ldi. Bu kasallikni bilib olishimiz uchun. Keyingisi, Leber hereditary optic neuropathy. Bu nevropatiya bo'ldi, optik bo'ldi, ya'ni ko'z bilan bog'liq. Cell death in optic nerve neurons. Ya'ni ikkinchi nerv ichidagi neyronlar o'lyapti. Xo'p, subacute bilateral vision loss. Ya'ni ko'rish yo'qolyapti ikkala ko'zda. To'g'ri? Ya'ni kimda bo'lyapti bu narsa? Yosh organizmda. Yoshlarda bo'ladi. Va ko'proq 90% erkaklarda bo'ladi. Usually permanent, qaytmaydi. Chunki hujayra o'ldi deyapti. Nerv tiklanadimi? Nerv tiklanmaydi, to'g'ri? O'ladi. Also leads to neurological dysfunction. Neurologic dysfunction degan qolgan miyadagi qolgan neyronlarni ham o'ldirishi mumkin. Cardiac conduction defects. Atypical hujayralar bor edi esda. Atypik hujayralar. Ya'ni ular o'tkazuvchi tizima. Ya'ni o'sha hujayralarga ham ta'sir qilishi mumkin. O'shaning uchun conduction buziladi. Xo'p. Liver ko'z bilan bog'liq bo'lyapti. Myopathy ham nerv ham muskuldan bog'liq bo'ladi. Farq bo'ladi. Bu ikkita otini yodlash kerak va bir-biridan farqlashib bilish kerak. Xo'p. Infertility. Xo'p, mana shunda to'xtatamiz. Keyingi darsga qoladi bu narsa. Xo'p. Har bitta uy vazifasini qanaqa ko'rib chiqamiz? Qaraydi. O'zi o'rganish har xil bo'ladi-da. Ko'rish, eshitish bilan eslab qolamiz. Hozir shuna qildik. Uyda nima qilamiz? Ma'lumotni hammasini ko'rib chiqamiz. Qaysidir ma'lumotga sal qiynaldik, misol uchun, eslab qolishimiz kerak. O'sha yerdan flash karta yasaymiz. Flash karta qanaqa bo'ladi? Misol uchun, flash karta oq varrodan, ilo kardon yoki oddiy ator varroni bo'lib chiqamiz. Kichkina mana shunaqa karta qilamiz. Kartaga bo'lib chiqamizdek, oldiga misol uchun yozamiz. Down sindromi yozdik mana shunday misol uchun. I Down sindrom qaraymiz, orqasini aylantirmasak aytamiz, haligi 5 ta ani saningiz misol uchun. Simptomlarni sanaymizda i orqaga javob yozamizda o'zimiz tekshiramiz. Tushunali? Mana boshlanishiga shuna qilamiz. Bu flash karta deymiz. Flash kartadan foydalanish. Bu birinchisi. Ikkinchisi har bitta o'qigan narsani qaysi joyga sal qiynalgan bo'lsangiz, o'sha narsani unutishga tushuntirib berish kerak. O'qib. Tushunali? Zo'r tushuntirgan bergan bo'lsangiz, 90% ni yuqori tushungan bo'lasiz. Agar sizga gapirib bergan odam o'sha narsani tushunsa. Tushunali? Demak, ikkita narsani qilib ko'ramiz. O'qishdan tashqari ikkita faktor. Demak, embriologiya va anatomiya tugatganimizdan keyin ankiga o'tamiz. Bu elektron fleshka. Hozir faqat yasaymiz fleshka. Xo'p. Xo'p, hozir kichkina mavzulardan o'tib, keyin nagruzkani oshiramiz. Faqat hozir kichkina nagruzkani berib turamiz. Savol bormi shu yoqqacha? Ha, yaxshi savol, qaraydi. Hozir embriologiyani o'zida faqat mana Hayyot kitobdan o'tiladi. Hayyot kitob elektronniy guruhida bor. Bu yoqda ham 2-3 ta bitta kitob bor, bu yoqda 2-3 ta chiqarib qo'yamiz. Bu yoqqa bu yoqqa foydalansanglar ham bo'ladi. Hayyot o'zidan o'qiymiz embriologiyani o'zini. First aiddan tushadigan narsasini hammasini men beraman PDF-ni. Bu yoqda bor. First aiddagi bor narsa. Anatomiyadan boshlab ham bitta qo'shimcha kitob First aid. Tushunali? Hozir first aidda nima deydi? Agar ishlatiladi degan bo'lsa, qiynalib qolasizlar, chunki hamma joydada ma'lumot. Hozir birinchi kurda asosiy maqsad first aidda qatidan nimani topib olish bilib olishimiz kerak. Birinchi bo'l. O'sha narsani keyinchalik o'rganib boramiz. Hozir first aidga tegmaymiz. Hozir faqat hayotni o'zidan. Tushunadingizmi? Yana savollar bormi? Masalan, savol javob qilingandan keyin siz aralashtirib savol javob qilinadi. Qaraydi, mana 5 ta muhim narsa bor dedi. Shularni ingliz tilida sanab yoki shunga o'xshash ishlar. Ingliz tilida agar bera olsangiz, zo'r bo'ladi. Agar ingliz tilida javob bera oladigan bo'lsangiz, ingliz tilida gapirsangiz yaxshi bo'ladi. Lekin ingliz tilida hamma gapira olmaydimi yo'q? Qiynaladiganlar bor, lekin agar siz inglizcha gapira olsangiz, qolganligi ham stimul bo'ladi bu narsa. Labor, siz o'zingiz gapira olsangiz. Spokoyno gapira olsangiz. Atak aytmoqchi bo'lgan narsam,
hozirgi nima deydi, hamma ham buni o'rinda emasdi. Shuning uchun buni faqat hozir qila olmaymiz o'shuning uchun.